Assalomu alaykum. Ha! Yo, to'xta. To'ni ko'raylik. Shu dachaga ketyapti, shunga qizlar bo'lmaydi. Hadi men ko'ramiz mana ularni. Nima? Dachada. Yo, anunda. Bormaydi hech qayerga mani erim, tushundinglarmi? Yo'qolib ketinglar, o'zinglar ketsanglar. Va ichkilik ham bo'lmaydi, o'laylik agar. Nima qilamiz mashinadagi narsalar? San maksimalni jinnida. Kulgim qistatmanglar. Qanaqasiga ichmaysizlar? Tomog'inglar taqillab turadi-yu. Yo'q, biz ichmaydigan bolalarmiz. Biz tennisda o'ynab, anu qilib, kontrlar ham o'ynamaymiz даже. Man bormayman, kontra o'ynayman. Tushundimi? Manga qaranglar, qisqa qilib tushuntiraman, bormaydi. Chunki ertaga ertalabdan ishga chiqish kerak. Sizlar bilan kayf qilib o'tirgan joyida ertalab yetib kela olmaydi ishga. Tushundinglarmi? Kelin ishoni 7 da uxlaymiz, voh qilib turib. 6:30 bo'ldi soat. Yarim soatdan keyin uxlaymizmi biz? Nima qilasan? Yo'q, olma uni, san o't oldinga. Ha. Mayli, bitta so'rab ko'raychi. Dadasi, qarab boring. Ha? Dachaga borasizmi bolalar bilan? Ha? Lekin siz borganingiz bilan cho'mila olmaysiz u. Nimaga? Ha, oyog'i singan bo'ladi-da. E, aytdim-u, ruxsat bermaydi deb ketaveringlar o'zlari, ey. E, tort boraman hozir. E, man ham boraman deb o'lib turgan joyim yo'q. Nima is, osh iysizmi? Guruch yo'q, tushib chiqing bo'lmasa. Мой кайф заработан потом и кровью. Деньги, деньги, I love you.